eng yengil jazo sizni umrbodga qamash bo'ladi. Bunga aminmisiz, xonim? Ha. Prokuror xonim, siz uchun maxsus qo'ng'iroq bor. Bu muhim ekan. Balki go'shakni olarsiz. Ola qoling. Yaxshi, uni bu yerdan olib chiqing. Agar meni qo'yib yuborsangiz, Cadillac olib beraman. Hazillashmayapman har biringizga. Hammamizgami? Ha, hammangizga. Har bir zobitga bittadan Cadillac. Qamoqdan chiqqaningdan so'ng Yo, meni baribir qamashmaydi. Adashyapsiz. ishonching komilmi? Bo'lmasamchi. Sizda imkoniyat bor. Uni qo'ldan chiqarmang. Bunday imkoniyat hayotda bir marta bo'ladi. O'ylab ko'ringlar, yigitlar. Xo'sh. Yeching. To'xtang, shoshmang. Bu nimasi? Yo'q, hamma ayblovlar olindi. Axir qanaqasiga? U ozod qilindi.